Nafsibatlar bor. Halol nikohida turib, fohisha bilan nafsini qondirayotganlar bor. Bitta erkak halol nikohidagi ayol bilan bir oyda 10 marta jinsiy munosabatda bo'lsa, 10 marta 300 dan bo'lganda ham 3 million bo'ladi. Erta bilan nonishtamiz tayyor, obedimiz tayyor, kechqurun tayyor. Shu kechikib qolsa-chi? Kechqurun ishdan keldik, ovqat hali endi boshlayotgan ekan. Tasavvur, qorin och. Nima deymiz? Nima deymiz? Nima desak deymiz? Xo'p, u kechikibdi. Ovqat qilmay qo'ysa nima qilamiz? Qani ayting-chi? Ovqat yo'q. Gazli o'chiq, qozonlar og'zini ochib yotibdi. Nima deymiz? A, bo'pti-da. Deymizmi? Yo'q, birodarlar. Nima desak deymiz? Mayli 6 million emas, bir 4 million oylik beryapmizmi ovqatimizni pishirib berganiga? Bolamizni kim tug'ib, kim yuvib, kim qarayapti? Kechqurun qarasaz ham xotinimiz bolamizga qaragan, tagini tozalagan, qachon qarasaz ko'kragini bergan, qornini to'yg'izyapti. Kim qancha pul beryapti shu bolani katta qilayotganiga ayting. Kirimiz yuvilgan, dazmollangan, tugmasi qadalgan, hammasi joyida. Kim pul beryapti? Nafsibatlar bor. Halol nikohida turib, fohisha bilan nafsini qondirayotganlar bor. O'shanga ham savobga deyotgani yo'q, fohisha mayli duo qilib qo'yarsiz deyotgani yo'q. Pul beryapti unga. 300 ming, 500 ming, balki undan ham ko'pdir. Bitta erkak halol nikohidagi ayol bilan bir oyda 10 marta jinsiy munosabatda bo'lsa, 10 marta 300 dan bo'lganda ham 3 million bo'ladimi? Kim beryapti 300 ming pulni? Mana, sen meni nafsimni qondirding. U pul olsa xotinimizni fohishadan nima farqi bo'ladi? Qarib 10 million, 15 million pul turadi ayolimizni qilayotgan xizmati. Biz 150 ming ham bermaymiz. Pul so'rasin-chi. O shunaqalar bor. Fohishani o restoranlarga olib boradi. Zo'r zo'r ovqatlarni olib beradi, quyuq suyug'ini qilib beradi. Hali otasini olib bormagan, hali xotinini olib bormagan u restoranga. Ko'yni tusaganini olib beryapti. U kecha birovidan, ertaga birovidan yotadigan fohisha edi u. O'shanga qilayotgan xarajat xotiniga qilmaydigan pastkashlar bor, nokaslar bor birodarlar. Yana karillab maqtanadi, men kecha u bilan bo'ldim, bu bilan bo'ldim. Sen nima do'zaxni sotib olganingni sen faxrlanyapsanmi? Do'zaxdagi azobingga sen karillab yuribsanmi, gerdayib? Haromni qilib qo'yib, harom ish qilib qo'yib. Bu nikohimizdagi ayol halol birodarlar. Alloh taolo bizlarni shu ona sutiga chaygandek nikohdan keyin chayqab bizlarni bag'rimizga berib qo'yibdi. Mana shu seni jufting busiz hayotingni tasavvur qila olmaysan. Mana hozir ayoli dunyodan o'tib 4-5 yil, 8-10 yildan beri g'urbatda yashayotgan otalar bor. Farzandlar uylantirmayapti. Go'yoki ertaga dadasini uylantirsa, merosxo'r tug'ilib hamma uy-joyi tortib oladigandek uylantirmayotgan farzandlar bor, qizlar bor. Shunaqangi bayrog'i qo'liga o'chagan uylantirmayapti. Ota bechorani hayot bir dardiga quloq tutib ko'ring shu otalarni. Ayolingizdan keyin yaxshi yashab ketdingizmi? Hayoti zo'r bo'lib ketdimi deng? Agar shu gapga ham ishonmasangiz birodarlar, hozir boringda ehsondan uyingizda o'tirgan xotiningizni dadasini uyiga 2 oyga olib borib qo'ying. 2 oy o'tirib tur. Men sansiz bir yashab ko'ray. Qani qandoq bo'lar ekan deb yashab ko'ring-chi, 2 oy yashab ko'ring. 3 kunda buzib yorsa kerak hamma yo'q. Qiyomat kutib tashlasa kerak. Chunki busiz yashab bo'lmaydi birodarlar. Kunna libasun lakum va antum libasun lahunna. Bu ayol, bu sizler deydi. Sizler bu ayolların, ular sizler uchun libosdur, sizler ise ular uchun libosdur deydi. Yolg'iz yashayotgan erkak qaysi yoshda bo'lishdan qat'iy nazar, yolg'iz yashayotgan ayol, nikohsiz yashayotgan ayol bilan erkak birodarlar shar'an yalang'och inson hukmida turadi. Yalang'och hisoblanadi. O'shaning uchun shariatimizda nikohga targ'ib qilingan. Nikohga da'vat qilingan, uylaninglar, uylantiringlar degan. Nikoh meni sunnatimdir dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Allohning salovatlari, salomlari bo'lsin. Mani sunnatim dedilar. Mana shu sunnat. Halol dasturxon, halol noz-i ne'mat, iymonli insonlarni chaqirib kelinglar, yenglar, ichinglar. Qizimiz voyaga yetibdi, xaridor chiqib qoluvdi, tengini topuvdik. Shu omonat qizimizni omonatiga egasiga topshirib qo'yaylik, xasmiga topshirib qo'yaylik. O'g'limiz voyaga yetibdi, uylantiryapti, kelinglar bir duo qilinglar. Farzandlarimizga baxt bersin.
Kelajak hayoti serfarzand bo'lsin, serdavlat bo'lsin, qo'sha qarisin deb duo bilan boshlanib, duo bilan tilovatlar bilan boshlanib tugatiladigan to'y bu. Bu aroq ichadigan yo aroq ichiradigan majlis emas bu, birodarlar.